Hammaga salom, bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Bo'lmasam, bugun sizlar bilan yangi challenge'imizni olamiz. И bunisida sizlar aytganinglardek komandali challenge bo'ladi. Tayyormisizlar? Tayyor bo'lsanglar, 1 2 3. Bo'lmasam, уже hozir boshlaymiz challenge, undan oldin komanda. Demak, sizlar Paxtakor, sizlar Bunyodkor. O'zbekiston derbisi bo'ladi. Masalan, bugungi challenge'ga tayyor bo'lsanglar, men sizlarga shartlarni tushuntiraman. O'zi bitta shart bor, bitta challenge bo'ladi bunda. Qanaqa bo'ladi? Ochuvardan ko'ryapsizlar. Har bitta komanda o'yinchisi liniyadan tepada, kim уже liniyadan gol ursa, keyingi liniyaga o'tib ketaveradi. Keyingi liniya, keyingi liniya, keyingi liniya. Kim ura olmasa, avtomatik nima qiladi? Chiqib ketadi. Oxirida bitta qaysi komandani o'yinchisi qolib ketsa yokida qaysi komandani o'yinchisi umuman qolmasa, o'sha komanda nima qiladi? Yutqizadi. Keyin oxirida yutgan komanda yutqizganni nima qiladi? Жопа qiladi. Tayyor bo'lsanglar, ketdi. Hozir birinchi bo'lib Paxtakor jamoasi boshlab beryapti. Paxtakordan tayyormisizlar? Bo'ldi, hammanglar bittadan tepib chiqasizlar, hammanglar ursanglar bo'ldi. Keyingi etapga o'tasizlar. Shundan ham urolmagan o'yinchi chiqib ketadi. Ket. Never slow up, no, I don't take shit. I got no love Keyingisi. fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Endi Bekzod. Never slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna Bekzod play ikkala o'yin tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything Bu I do, so zarba. instinctive and so passionate. Turganli endi Paxtakor уже keyingisiga o'tdi, ketdi. Vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm Tam boshlaylik. that, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness. Hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get Paxtakor keyingi liniyaga o'tdi, ketdi. brag, I want you to hear words you can say. Bekzod chiqdi. Keyingi o'yin. Free from the chains at last and to believe in what you Islom got. chiqdi. It was built to last, yeah. Bunisi ham chiqdi. I never got anyone's help. I had to do it Bekzod all o'tdi. myself. Yaxshi. Sizlardan uchta ishtirokchi o'tdi. Paxtakor jamoasini gali. Qaranglar, ulardan uchta o'yinchi qoldi. Hozir sizlar hammanglar ursanglar, sizlarda imkoniyat ko'payadi. Tayyormisizlar? Ket. And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gotta learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you Voy, just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage. Paxtakor navbatda endi Paxtakorda atigi 3 ta ishtirokchi qoldi. Bolalar, yuta olasizlarmi chiqib? Ular oltita. Bo'ldi. Bo'ldi, ko'ramiz. Birinchi kim? Ketdi. Let's play football. O'tdi. Uchinchisi ham o'tdi. Хорош. Paxtakorda ikkita qoldi. Bunyodkor oltita ishtirokchisi. Tayyormisizlar, bolalar? Sizlarda shans katta. Omad. Kim bir? Ket. Mayli, ket. Kirdi. Kirdi. Oxirgi ishtirokchi. Ket. Bo'ldi, chiqdi. Buradan ikki ishtirokchi qoldi. Eng kuchlilar Bekzod bilan Muhammad Rizo. Bolalar, mana komandanglar sizlardan umid qilib turibdi. Yutasizlarmi? Ha? Hozir уже центр ga yaqinlashdi. Центр dan hozir gol urishligi kerak. Ketdi. Kim bir? Uchding. Oy oy oy. Bolalar, bunyodkor ekanlar. Tayyormisizlar? Paxtakori hammasi chiqib ketdi. Bittanglar ursanglar bo'ldi, yutdinglar. Ketdimi? Давай, qani? Saidali. Ketdi. Tugadi. Bolalar bo'ldi. Bunyodkor chempion. Kazani vaqti bo'ldi. Paxtakor yutqizdi, Bunyodkor yutdi, Bunyodkor tepadi. Bolalar, tabriklayman sizlarni. Xo'p, bolalar. Endi hammasi omad. Omadinglar kelmadi bu safar. Revansh olasizlarmi? Nechta? 100 ta. Вызов sizlarga tashaldi revansh. Tayyormisizlar? 100 ta like revansh bo'ladi. Bo'ldi. Ketdi bo'lmasa akalar. Atrevida no caô, Oi? Ela quer sentar maneiro. Atrevida no Хорош. caô, ela quer Ket, sentar tepinglar. maneiro. Fogo, fogo, fogo no poder. Então te taca ela dentro do taca ela taca ela dentro do baile. Taca ela dentro do baile. Então te Voy! dentro do baile. Taca ela dentro do baile. Taca ela dentro do baile. Então te taca ela dentro do baile. Então te taca ela dentro do baile. Então te taca ela dentro do baile. Taca ela, taca ela. Voy! Хорош. Ela quer sentar maneiro. Atrevida no Bolalar, bolalar kelinglar. maneiro. Taca ela dentro do baile. Bir, Dentro do banheiro. ikki, uch.